Я ем головы на завтрак, не думая о завтра. Трэпим на квадратах, кто здесь главный по Майнкрафту? Я ем головы на завтрак, не думая о завтра. Трэпим на квадратах, кто здесь главный по Майнкрафту? Майнкрафт, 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 Майнкрафт. Все шикарно, все красиво, когда квадратные сланцы. Заценил твои скины и унес их в своем ранце. Мои жители со мной, и мы в поисках сырья. Их здесь миллионы, они все моя семья. Если напиток, то только компот. Я его выпил и выиграл джекпот. И на видео делаю идею, после ночи глаза светодиод. Если напиток, то только компот. Я его выпил и выиграл джекпот. И попал Navbatda videoga beramiz, o'g'lar. Salom, obunachilar. Bugungi videomizda davlat quramiz. Bilasizlar, Reker, Yasiko kreativda qurishgan davlat. O'shaning uchun biz выживания da qilib ko'rganmiz. Master qilib ko'rgan. Undan oldin men qilib ko'rmoqchi bo'lganman, faqat ba'zi bir muammo bo'lib qoldi Minecraftda, shuning uchun qila olmadim. Bo'lmasa ko'p cho'zib o'tirmasdan. Birinchi nomidan boshlaymiz. Nomida mana shunaqa qo'yamiz. Ha, bitta xatdan to'g'ri ketibdi. G qo'yamiz. A, keyin ne bo'lgan? E, kichkina qo'yib. Mana e, mana shu. Tayyor. Joy tashimizda ne bu Minecraft deb qo'ysak chiroyli bo'ladi. Obunachilar, like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Mana ish qilib Neo Minecraft deb qo'ydim. Так, birinchi птичка qo'ysam. Так, mana bunday qilamizda ko'z qo'yamiz mana. Это красота. Modlar qo'shilgan. Sizlar xavotir olmanglar, modlar qo'shilgan. Mana mod topdi, baribir shuni biladi. Yettita mod yetsa kerak obunachi. Yana bironta mod top tashlaymi yana? Yo'q, bo'ldi. Yerimizga kirib olamiz. Endi kutamiz. Mana biz ham yerimizga kirib oldik, obunachilar. Bo'lmasa boshligimizda birinchi mana belgilab qo'yganim, men ketdim ishga. Bu yerlardan jo'nab ketamiz. Obunachilar, bitta narsada xavotir olyapman, telefon o'sira to'lyapti. Shundan xavotirdaman. Daraxtsiz joydan paydo qilganini buni. Minecraft o'ynashyapti. Obunachilar, tez orada yangi telefon olmoqchiman. U mana daraxt. Tez orada yangi telefon olaman. Так, mana ko'p dengizda oldinligi uchun shunaqa ostida. To'xtaymiz, to'xtaylik. Xavotir qilmaymiz, qo'rqmayapti deganglar, qaranglar. Ayvo qoldi, keyingi videoda bunaqa muammo bo'lmaydi. Qo'lday temirga ham e'tibor bermaysizlarmi desanglar, men mana undan tushamiz. Daraxt chopib. Daraxt chopib. Biza obunachilar, mana daraxt chopib oldim. Daraxt chopib oldim. Ikkita kamerada запись qilyapman obunachilar hozir. Так, bu montajda qilmayman. Ikkiga ish qilib ketdik bu yerdan. Так, men qiyishliq qanaqa bo'ladi buni? O'qitalmaydi meni. Qoranglar, mod qo'shib tashlaganimni qoranglar. Mebel ham bor orasida, obunachilar. Sizlar uchun, hamma narsa sizlar uchun. Obunachilar, eng yaxshi kontent Neo'ning kanalida. Chiqib yangi YouTube'ga. Men unaqa eski YouTube'larga. Hozir yangi YouTube'ga. Lekin nechta? Так, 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 так. Obunachilar, yana gapimdan videoda yaxshilab yo'q. Bilasizlar, bir xil kanallar o'chib ketyapti. Voy. Bir xilga kanallar o'chib ketyapti, ko'rgan bo'lsanglar. Hozir xakerlik bo'lib ketgan. Так. Verstak yasab olamizda, keyin mana buni yasab olamiz. Keyin temirdan yana bunga aslaha modi ham qo'shganman. Qulay. Har bir terimiz nima deydi o'zi, temir bo'lib ketdi. Men boya video boshlagan edim, shunga e'tibor beringlar. Так, obunachilar, endi bolta yasam, qilich, лопатка. Obunachilar, shu joyda video yozildi, faqat shu joyda noto'g'ri narsa qoldi. Juda uzr so'rayman, telefon otorib qoldi, chunki tez orada yangi bo'lmasa kutinglar.